Так, Feruza opa uydamikan, yo'qmikan? I, Feruza opa. Ha, ke, ko'rpachani ustini sarosva qildingmi itday qilgan? Jamilaxon, sizni yaxshi ko'raman. Ha, Jamila degan tilingga. Turing o'rningizdan. Ha, uyquni ham beliga tepding. Menga qara, Jamshid, nima yeymiz? Ne, qo'ysang, o'rtoq, puling yo'q-ku. San meni past ko'ryapsanmi? Ayt. Ha, bo'pti, bitta shashlik. Menga pirojki yoqdi, pirojki yeymiz. Ha, o'la past, undan ko'ra roltini yeganimiz yaxshi-ku. O'rtoq, shoshib qayoqqa ketyapsan? Narigi mahalladagilar kelibdi bizni mahallaga, разбор bo'lyapti ekan. Mahalla pahallasi bilan yorib tashlayman hozir. Shunaqa ham shirin bo'ladimi? Ondan. Voy-yo, sanga yosh bolamanmi? Erkalamasdan beravergin, tushundingmi, ukam? Hazillashyapsan, братишка? Tavba qil. Qorin yomon ochdi boru. Voy, o, bunaqa yeyishingni bilganimda birato'la og'zingga damlardik shu ovqatni. Qalay, Bobik, yoqyaptimi? Ha, juda mazzada. Qarang, men bitta savolim bor. O'shani tarog'ingizni berib tura olmaysizmi menga? Nima qilasan? Ha, bir ikkita qashiydigan joylar bor edi, keyin beraman sizga. Meni joyimdan turasan yoki